hocam ona. Oskar ikinci rakamda biz Super Liga futbolchilari giyohvandlikka qarshimiz. Biz ham qarshimiz. Sport telekanali. Zoir Jo'raboyev aytib o'tmagandim. Mana sardorlar Akbar Xo'ja bilan hal qilishyapti masalani. Anvarjon G'ofurovda 20 rakam, Muhsin Janubaydullayev 21 rakamda. Jamoa bosh murabbiyi Vitaliy Levchenko. Mana 3-5-2 sxemasi bo'yicha harakat qiladi Neftchi. Sariq libosda o'ynayotgan futbolchilar sxemani ham aytib o'tay, mayli mana. Vladimir Nazarov darvozada, mana uning o'yin tomonida o'ynaydi, lekin markaz futbolchisi sifatida qayd etilgan. Adhamzoda hamda Mirzohid G'ofurovlar qanotlarda o'ynashadi, ular vaziyatga qarashadi, ko'proq dingerlik qilishsa kerak bugungi uchrashuvda, chunki Neftchi ham hujumkorlikka e'tibor qaratadi, uyda o'ynayapti har holda. Temurxo'ja hujum chizig'ida nuqta qo'yuvchi ampluasida. Demak, o'yin boshlandi. O'ng tomonimizda Navbahor futbolchilari oq libosda, chap tomonda esa Neftchi futbolchilari sariq libosda o'ynashmoqda, chiqilmoqda hozir. Farg'onalik futbolchilarning hujumi samarali yakunlanishi mumkin edi, chiqib ketish olmayapti. Lutfulla To'rayevdan ajoyib zarba. Yaxshi imkoniyat paydo bo'lyapti va o'ng tomonda ochilayotgan zarba yo'llasi bilan to'p uzatib berildi va sal qoldi. Saqlab qolishdi. Mana shu yerda Ostona O'runovning harakati va Lutfulla To'rayev zo'r o'ynagan ekan. Terma jamoa lideridan to'pni olib qo'yishga muvaffaq bo'lgan ekan. Keyin mana Ostonning pasi, o'sha esingizda bor, Ostonning pasini eslatib yubordi. Eldor Shom maksimum foydalanishyapti. To'xtasinov Adhamzodaga uzatib berdi. Adhamzod pas va darvozaga to'pni qaytardi. Lekin bu tomonning 7-chi raqamidan ajoyib harakatlar ko'ryapti. Darvozaga yo'llab qo'ya qoldi. Yaqin burchakni nishonga olaman dedi. Chap paytda hayqirib qoldi. Ko'rgan bo'lsangiz, Navbahorning qarshi hujumi ochilayotgan futbolchilar bor, zarba ham yo'llanishi mumkin. Yo'q, qaytarildi. Yana oxiriga beriladi. Yo'q, havoda emas. Mana zarba yo'llash imkoniyati paydo bo'lyapti. Sal qoldi. Yetlarda hujumchi o'rnida paydo bo'lib qoladi. Boya ham shu nuqtadan zarba yo'llagan edi. Mana ochildi hozir Boltaboyev aytmoqchiman. Zarbani to'g'ri kezdi. Yana o'ng tomon bo'sh. Umarat Hamzoda ketyapti. Unga to'p uzatib berildi va 7-chi raqamli futbolchidan ajoyib uzatma, lekin bu pasning qatriga Tomata Batadze. Offside yo'q edi. Darhol to'pdan uzildi mana. Yaxshi pas berdi. Endi ortga o'ldi. Ortga bir qadam Samuel Babayan kuzatyapti Adi Hamzodani. Zo'r pas bo'ldi. Val! Yo'q. Keyingisi himoyachilardan ajoyib harakat va to'p darvozaga kirmadi. Lekin jiddiy jarohat oldi menimcha. Bo'ldimmidi? Kirpab ketdi o'zi. Yo'q, bo'ldim, turibdi nariyog'i. Davron Hoshimov. Himoyachilarning xatosi, qo'pol xatosi, yo'ldoshining xatosi edi. Zarba unchalik muvaffaqiyatli chiqmadi, lekin bu yo'g'iga Tabatadze bo'sh qolgan darvozani ishida mana nihoyat Jamshidga to'p berildi va zo'r pas Ostan O'runov. O'runov hozir o'zining tezligiga qatl yo'qotdi. Ko'raylikchi mana. Birga bir chiqmoqchi bo'ldi-da, shu joyda qoqilib ham tushdi o'zi. Navbahordan Lutfulla To'rayev. Pas yaxshi o'yladi Umarad Hamzoda. Tint. Keyingi zarba. To'p qo'lga tegmadimi? To'p qo'lga tegmadimi degan savol uyg'onyapti. Bizda VAR bor. Takroriy lavha. Qo'sh. To'p qo'lga tekkan chog'i. Keyin yopishtirayotgan paytida bo'lgan ruh ulashyapti. Ismoilov 2-3 futbolchini ko'rdim demadi. Zarba yo'llashga imkon bor, lekin bu zarba darvozabonga muammo tug'dirmasdi do'stlar. Eslaymiz. Oh! Hozir zarba va noaniq. Mana shu nuqtada Navbahor futbolchilari bir zumga o'chib qolishdi. Mansa Boltaboyevdan
ciddi hata yüzeye geldi. Lekin munosib sarg'an berishi mumkin çünkü topga qattiq o'ynaldi hozir vaziyatda. Oston O'runov topga birinchi bo'lib tekkan edi. Ko'ramiz, takroran topni saqladi, keyin hop. Ko'rdingizmi? Topga ham to'g'ri aralashtirib tepdi. Mana bu plan ko'proq oydinlik kiritadi. Bu qandoq o, mana bu xavfli bo'lardi. Farg'onalik futbolchilar tushunmay ham qolishdi. O'yin qoidasi buzildi deb topilyaptimi? Umarad Hamzoda yon chiziq hakamiga jiddiy e'tiroz bildiryapti. Juda yaqinlashib keldi va bosh hakam ajratib oldi. Mana bu endi xavfliroq ham bo'lishi mumkin. Ha, bu yoqiga Umarning o'zi to'xtatib so'ronami? Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Namanganlik futbolchilar dedi. Sariq bo'ladi. Hech bo'lmasa sariq bo'ladi chunki birinchidan hujum kesildi ochiqcha. Ochiqib oldi. Mana bu joyda chiqib ketayotgan edi. Uy uchib keldi o'zi ham. Tirsagi bilan ham bo'lgan ekan. Sobirjonov yaxshi o'ynadi. Iskandarov Skandarov zarba yo'llashga imkoniyat hosil qildi-yu, lekin mana bu qanaqa chiqadi darvozabon Vladimir Nazarov joyida. Jokic. Rubber. Skandarov o'z zarba yo'llay olmadi, lekin yaxshiroq imkoniyat hosil qilgan sherigini to'p bilan ta'minladi. Paxtakor 2-chi o'ringa ko'tarilyapti onlayn jadvalda 25 ochko bilan. Bu yaxshi. Adhamzodadan pas. 2-chi qavatda qiyin. Yana pas. Xavichiga o'xshab ketadi yana. Ha, boshga bosh. Yana gol bo'ldi. Legionerlar o'rtasidagi to'qnashuv ancha. O'yinga bezak beryapti. Jang bo'lyapti, to'g'ri. Mana shu joyda. O'ziga yaxshi bo'ysundirdi, kurash olib bordi. Hoshimov aylanamiz chog'i Nurullo. Bu darvozabonlik. Qoida buzildi, qoida buzildi. Adhamzoda 4 daqiqa qo'shib berildi. Jonli devorda turgan futbolchilar to'pni qaytarishdi. Chiroq qaror qabul qiladi deb o'ylagan edik. Taktik foul ishlatilgan edi, zo'r o'tib ketyapti. Bu sariq kartochka. Agar da shu yerda bilasizmi agar bo'ldi-da. Navbahor jamoasining pas himoyachilar borayotgan to'xtasini bor. Zo'r pas bo'ldi, keyingisi Adhamzoda. U 93-chi daqiqada hal qilib tashlasa bo'lardi. Pas ideal chiqdi, lekin qarang, hammadan kesib oyoqlari orasidan ham o'tdi chog'i. Ha. To'xtatsa ham bo'lar ekan-ku. Sanchib tashlamoqchi bo'ldi shekilli. Hoshimovdan ideal pas. Ideal pas. To'g'ri bo'sh qolgan darvoza emasdi, lekin bundan zo'r imkoniyat o'yin davomida bo'lmadi. Men hisoblab berdi-da.